Assalomu alaykum aziz obunachilar. Yana bugun sizlarga noyabr oyidagi iPhone, Samsung telefonlarining narxlarini bir qator tanishtirib o'tamiz do'stlar. Xudo xolasa boshladik mana. Birinchi telefonimiz Samsung S23 Ultra mana. Vietnamski seriyasidan 2 ta sim kartali, Dubayski, yangidek, atigi 5 kun ishlagan holatda. Bu telefonimiz karaoke'dagi men full holatda kimga qiziq bo'lsa bemalol zakaz bera olasiz. Atigi $800'ga sizlarga yetkazib beramiz. S23 Ultra. Ana bunisi 22 Ultra koreyski versiyasi, 12256 xotira, Ideality sustainer turibdi. Kimga zarur bo'lsa zakaz beringlar, $565'ga yetkazib beramiz. Bundan keyingi telefonimiz Samsung seriyadan juda ham eng o'ta kuchli hisoblangan mana. O'ta ham noyob Z Fold 4 karaoke'dagi men full holatda 2 ta sim kartali Vietnamski seriyasidan mana do'stlar. Azaqir ishlatsalar ham bo'ladi bu telefonni. Old monitor, ichki katta monitor, hisobda kichkina notebook hisobida mana bu telefonimiz. Azaqir ishlatsalar ham bo'ladi, har tomonlama kuchli bo'lgan. Buni ishlatganlar o'zi biladi, ortiqcha ta'rifni kerak yo'q. Bu telefonimiz narxi ham do'stlar $790 qilib beramiz. Yangi osboshga olaman sanayim $1050. $300 arzonroq narxda bizdan xarid qilsalar ham bo'ladi. Bundan keyingisi mana Z Flip 4. Qaranglar, mana to'g'ri. Bu ham 2 ta sim kartali Vietnamski seriyasidan karaoke'dagi men full holatda bu ham bemalol bunga ham zakaz bersalar ham bo'ladi. Narxini $450 qilib beramiz. Flip 4. Undan keyingisi mana S23 xotirasi 8512 xotirali. Bitta sim karta, bitta eSIM ulab ishlatsalar ham bo'ladi do'stlar. Buni narxini $550 qilib beramiz. Kimga zarur bo'lsa mana S23. Ya'ni holatda 512 xotirali. Buni yangi ochib olaman sanang $750. $200 arzoniga kafolatli S23 512 taligini xarid qila olasizlar. 21 ultralarimiz ham bor mana. Silver svetidan. Mana. Yollari juda ham noyob qilib ishlangan. Ancha munchaga tushsa ham boshqa bo'lsa ham sinmaydi. Ular narxiga to'xtalib o'tib davom qilsak, narxlari Amerika registratsiyalari o'tgan holatda idealnisini $400'dan qilib beryapmiz. Zakaz bersalar ham bo'laveradi. Bu telefonlarda haqidagi ma'lumotlarni tanishtirib o'tmayapman, chunki undan oldingi videolarimizda ham ma'lumotlar bor. Shuning uchun tez sizlarga narxlarni aytib o'tib ketaveramiz. Bugungi kunda narxlarni mana S21+ ideal tiniq holatda bor. Oldingi hafta $300 chiqayotgan narxlari hozir mana $290'dan bo'lib qoldi. Bemalol zakaz bersalar ham bo'ladi. S21+larimiz ham bor do'stlar, mana ideal holatdagilari bor. Bemalol bunga ham zakaz beringlar, sizlarga yetkazib beramiz. Atigi $260'dan mana S21'larni narxi $10'ga tushirib qo'ydik. Bemalol ularni ham zakaz bera olasizlar. S10'lar ham bor mana. S10, S10+lar turibdi. 8128 xotirali telefonimiz bular. Bu telefonlarni narxini $170'dan qilib beramiz. S20+imiz ham bor. Kerak seriyadan bir dona qoldi mana. Holat idealni yaxshi holatda do'stlar, bemalol zakaz beringlar. $260 sotayotgandik. Bir dona qolgani uchun sizlarga $240'ga mana chiroyli taklif bilan chiqdik. 12256 xotirali S20+ni qilib beramiz sizlarga do'stlar. Bemalol xarid qilsalar ham bo'laveradi. S20'larimizga ham chegirmalar davom etyapti. Karobka dokumentligigacha bor. Hatto bizda bemalol zakaz berib bizdan olsalar ham bo'laveradi. Bu S20'larning 12128 xotirali batareykalari 4000 amper. Narx navosiga aytib o'tadigan bo'lsak, narxlarni $225'dan qilib beramiz. Kimga qiziq bo'lsa bemalol bunga ham zakaz bersalar ham bo'laveradi. Tepada mana budjetli seriya bo'lgan telefonlarimiz G6, ular narxi 850 000 so'm. A30'larimiz ekranlari AMOLED ekran, ko'z charchatmaydi, 950 000 so'm. A31 telefonimiz ham bor mana. Xo'p, 64 tali apechatkasi bor, internet 4G'da ishlaydi. Holati ideal holatda, narxi 1 800 000 so'm. A34 telefonimiz ham bor. 8128 xotirali 2 200 000 so'm. Undan keyingisi A23 telefonimiz mana. 128 xotirali. Bemalol bunga zakaz bersalar ham bo'ladi. 1 700 000 qilib beramiz. A90 modelimiz ham bor. Buni narxini sizlarga do'stlar 1 850 000 qilib beramiz. A04 telefonimiz mana karaoke'dagi men bu ham 850 000 so'm, 64 talik.
Undan keyingisi A82 mekalar o'tgan holatda qora rangidan bor. Bemalol unga zakaz beringlar, 180 dollar qilib beramiz. Undan keyingi telefonlarimiz A22 5G. Mana 4 ta rang kamera, xotirasi 128 talik. Narxiga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, narxi juda ham arzon qoldik. Ular narxini ham 1600 ming so'mda registratsiyasi o'tgan holatda bizdan xarid qila olasizlar. A32 4G ham bor. Mana salafarlik deyarli holatda. Bemalol unga zakaz beringlar do'stlar, narxini arzon qilib beramiz. Atigi 1 400 000 64 tali A32 ni bizdan xarid qilsalar ham bo'ladi. A42 5G imiz ham bor. Yangi de salafan holatda buni narxini atigi 135 dollar qilib beramiz. Bemalol xarid qilsalar ham bo'ladi. S20 P'larimiz ham bor. 180 dollardan 6128 xotirali. Mana bu do'stlar, hozir Samsung Galaxy telefonlarimiz qo'llangan tanishtirdik. Bu qatorimizda mana endi iPhone modellarimiz ham bor. iPhone'larda ham narxlari xudo xolos chegirma narxda qilib oldik. Bemalol endi bizdan xarid qilsalar ham bo'ladi iPhone'lar. Mana boshladik. iPhone 13 ming edi mana. Ikki xil rangida bor. Midnight Grey, mana oq rangi bo'lgan, silver rangidan bor. Mana bu qo'limdagi atigi 6 marta zaryad bo'lgan yangi holatda hisobda narxini 450 dollar qilib beramiz. Mana bulari 86 ekan, bular narxini 395 dollardan qilib beramiz. Mana har xili bor. Bemalol bulardan ham zakaz berib, aksiyalar ham bo'ladi do'stlar. iPhone 13 mini. Xo'p, undan keyingi telefonimiz iPhone 13 ning o'zi 256 xotiraligida, 84 mana pink rangda. Bemalol bunga zakaz beringlar. Narxlarini 540 dollar qilib beramiz. 256 xotiraligini. 128 ham zarur bo'lsa zakaz beringlar. Narxini 500 dollar qilib beramiz do'stlar. Undan keyingi telefonlarimiz mana iPhone 13 Pro Blue va Green. Yashil rangida eng trendli bo'lgan ranglari bo'lgan iPhone 13 Pro lari mana. Blue rangi desa bor. Mana yonida bitta, ikkita pinnosi bor, chaqasi mana. Mana ko'rsalar ham bo'ladi, sal-sal qirilgan. Lekin holati yaxshi, ishlatsa bo'ladi. Narxini buni chegirmaga qo'yib qo'yganmiz. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol 580 dollarga iPhone 13 Pro bizdan xarid qilsalar ham bo'ladi. Mana bunisi yashil green svetdi. Deyarli tinoq sasda yanada bu. Yomchilari ham joyida, hech qanaqa qirilgan, shilingan joyi yo'q. Buni narxini 670 dollar qilib beramiz. 256 tali green svet kimga qiziq bo'lsa, bemalol bizga zakaz beringlar, do'stlar, yetkazib beramiz. Undan keyingisi iPhone 12 Pro mana. 256 xotirali blue rangidan bor. Ideal holatda narxlarini buni 500 dollar qilib beramiz. 256 taligini, 128 taligini 480 dollar qilib beramiz do'stlar. iPhone 12 Pro Max'larimiz ham bor bizda mana 256 taliklarini. Ularga ham bemalol zakaz bersalar ham bo'ladi. Narxlari juda ham zo'r bo'lib qoldi. 570 dollardan 12 Pro Max'lar bizdan xarid qila olasizlar do'stlar. 13 Pro Max'larimiz ham bor mana albatta. Bular narxini 745 dollardan qilib beramiz. 13 Pro Max 256 xotiralidan. Bemalol zakaz beringlar. Xudo xolasa yetkazib beramiz. Mana endi bir boshdan ketyapmiz. iPhone 14 Pro larga ham yetib keldik do'stlar. 14 Pro ni 112 dan tortib, hop, eng past 84 gacha bo'lgan holatda 14 Pro larimiz bularda ham narxini juda ham arzon qilib beramiz do'stlar. Mana. Hop, 14 Pro lar tanishtirib o'taman. 88 112 bor ekan. Mana bu 14 Pro purple svet. Imeka registratsiyalari o'tgan holatda 128 taligini do'stlar 755 dollardan bemalol bizdan xarid qila olasizlar chegirma narxlarda. Yo'qchi balandroq 100 batareykaliklar kelsalar ham bor do'stlar, atigi 810 dollarga iPhone 14 Pro ni 100 batareykaliklarni qilib beramiz. Kimga qiziq bo'lsa bemalol zakaz bersalar ham bo'ladi. Xo'p, yo'qchilarga qarab narxlari chiqib qoladi. Mana 89 yo'qchiligi bor ekan. Bunisini 760 qilib beramiz. Imekalarga qarab narxlari chiqib qoladi. Mana 96 yo'qchiligi ham bor, hatto 99ligi ham bor. 96 yo'qchilik 14 Pro'yimiz. Kimga qiziq bo'lsa zakaz beringlar, 780 dollarga qilib beramiz. Qaranglar do'stlar, juda ham narxlar bomba bo'lib ketdi. 256 talilarni ham tanishtirib o'tdik. 256 talilar narxi Yonkis 90 dan pastlari 790 dollardan boshlanadi. Yonkis 90 dan tepalari 800 dollardan 100 batareykaliklari 850 gacha. Hattoki bizda do'stlar 512 xotirali 100 batareykali iPhone 14 Pro'ni mana bunaqalari ham bor. Kimga qiziq bo'lsa
Xotirasi kattaroq iPhone'lar kimgadir qiziq bo'lsa, bemalol o'zingiz zakaz beringlar. Mana bunaqa ishlamaganda, yangi demana holatda turibdi. 512 talik 100 batareya ekan, narxlarini 880 dollar qilib beramiz. 512 talik 100 batareya ekan do'stlar. Mana juda ham o'zgacha noyob turadi qo'lda mana. Qaranglar, ko'rinishini, bular chiroyli bo'lib turishini mana. Mana bular silver sveti. 128-256 talikdan u. Bu ham juda ham zo'r. Silver ranglar bilan sanaydim. Qo'lda o'zgacha turadi. Bu telefonlar qirilsa, chilinsa ham abad o'ylari bilinmaydi. Bitta payg'obga qilsa yangi deb turaveradi. Kimga zarur bo'lsa, bemalol bizga zakaz beringlar. Xudo xolasa test pochta orqali yetkazib beramiz. Do'stlar, mana hozirgi telefonlarimiz shundan iborat. Yana sizlarga qanaqa telefonlar qiziq bo'lsa, bemalol zakaz bersalar ham bo'ladi. Bu telefonlar mana yangi kelgan. Yangi telefonlarimiz ham bor. Bular narxini ham Xudo xolasa tanishtirib o'tamiz. Sog' salomat bo'linglar. Yana sizlarga yangiliklarni yetkazib borishga harakat qilamiz. Bizga obuna bo'lish esdan chiqmasin.